Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlarni e'tiboringlarga 2009-yilda ishlab chiqarilgan oq Nexia 2mizni ko'rsatamiz. Mashinalarimiz to'rtta baloni yangi. Mashinani kraskasiga kelsak, bir qator kraskasi bo'lgan. O'ngib ketganiga sepilgan. Salon holatlari apelsin svetda qilingan. Monitorlar ham yangi. Mashina polni shutkada signalizatsiya nimaki bo'lsa qilingan. Orqa holatdan ko'rinishi. Mashina minishga tayyor. Qiziquvchilar bo'lsa, mashinamiz sotiladi. Ledlar, led faralar qo'yilgan. Mashinamiz ideal holatda. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Puli 3000 dan ozgina o'tib beramiz.